Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Sizlar bilan Kamila Jasurbek Jabarov. 2022-yil 8-fevral haftaning seshanba kuni Bulung'ur tumani Bulung'ur shahrining Fozil Yo'ldosh ko'chasi. Bulung'ur tumani Bulung'ur shahrining Fozil Yo'ldosh ko'chasida joylashgan eski vinzavod joyidan yangi 9 etajli dom qurilyapti. O'sha 9 etajli dom bo'yicha videolar qilgan edim. Oldingi videolarda mana shu nulovoy etaj podvalining fundamentlarini qo'yibdi. Xohlasa inshaalloh asosiy qurilish ishlari ketyapti. Tuman avtomobil o'qitish maktabi dastlab doirasi joylashgan. Bugun bo'yib bo'lmari bu tarafda uni qurilish davom etyapti. Bizarda qor yoqmoqda. Xudo xohlasa inshaalloh keyingi proseslarda ham o'zgarishlarda ham video qilib joylayman kanalga. Video yoqsa videoga bittadan like bosib albatta kommentariya qoldiramiz. Anchadan beri video qo'yolmayapman. Ishlar ko'payib ketganligi sababli aziz obunachilarim, qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat.